Ya Rasulullah, sizning davringizgacha qancha payg'ambar kelgan Alloh tomonidan? Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? 124 ming payg'ambar kelgan deb aytdilar. Va shulardan 313 tasi rasullar dedilar payg'ambar alayhisolatu vasallam. Demak, bu hadisdan ma'lum bo'ladiki, rasul boshqa, nabi boshqa. Lekin ikkalasi ham Allohning elchisi. Rasul deb kimga aytiladi? Nabi deb kimga aytiladi? Quloq bering. Rasul degani rasullar yangi shariat bilan kelgan payg'ambarlarga aytiladi. Nabiylar esa avvalgi payg'ambarlarning shariatini davom ettirgan zot payg'ambarlar hisoblanadi. Ana nabi bilan rasulning farqi.